Diqqat! O'zbekistonda hozirgina ayanchli falokat sodir bo'ldi. Afsuski, odamlar ko'chada qoldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Ushbu xabardan u yerda bo'lgan insonlarning oila a'zolari va yaqinlari darhol xabardor bo'lishlari uchun videomiz ostida bir dona like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Namangan shahrida joylashgan ko'p qavatli uylardan birida yong'in yuzaga keldi. Bugun 10:36 da Namangan shahar Obihayot mahalla fuqarolar yig'ini Bobo Rahim Mashrab ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uyda yong'in sodir bo'layotganligi haqida Namangan shahar favqulodda vazifalar boshqarmasiga xabar kelib tushgan. Xabarga ko'ra, yong'in qutqaruv ekipaji soat 10:41 da yetib borib, soat 10:44 da yong'in qutqaruvchilar tomonidan o'rab olinib, 11:02 da bartaraf etilgan. Yong'in oqibatida uyning 40 kvadrat metri joydagi qisman uy jihozlari hamda xonadon egalariga tegishli hujjatlar yonib zararlangan, deyiladi xabarda. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.